Xabarlarda axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida hozir mazkur brifingni jonli efirda to'g'ridan-to'g'ri e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. İstiklik elektrik stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan energiya manbalaridan samarali foydalanish bo'yicha ishlar tizimli davom ettirilmoqda. Ayni paytgacha tizim korxonalarida jami 1336 ta energiya tejovchi va muqobil energiya manbalari qurilmalari o'rnatildi. Natijada 2022 yilning 8 oyida 1.2 million kilovat soat elektr energiyasi va 62 gigakaloriya issiqlik energiyasi ishlab chiqarilishiga erishildi. Bu ishlar uchun 140 ming kubmetr tabiiy gaz iqtisod qilindi. Hozirda jamiyat tarkibidagi O'zbek energotamir aksiyadorlik jamiyati tomonidan Farg'ona issiqlik elektr markazida quvvati 2000 kilovat va Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida quvvati 1500 kilovat bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasini qurilish ishlari olib borilmoqda. 2022 yil yakuniga qadar tizimda jami quyosh fotoelektr stansiyalarining o'rnatilgan quvvati 3300 kilovatga yetkaziladi va natijada yiliga o'rtacha 8 million kilovat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqariladi hamda qariyb 1.2 million kubmetr tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Shuningdek 2023-2024 yillarda issiqlik elektr stansiyalarining ichki hamda yondosh hududlardagi bo'sh yer maydonlarida 30-40 megavat va undan yuqori quvvatli quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish bo'yicha o'rganishlar olib borilmoqda. Unga ko'ra Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida 40 megavatli, Muborak issiqlik elektr markazida 30 megavatli, To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida 15 megavatli va To'limarjon issiqlik elektr stansiyasida 43 megavatli quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqilmoqda. Ushbu loyihalar natijasida yiliga o'rtacha 200 million kilovat soat elektr energiyasi yoki 21 million kubmetr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan tashkil qilingan brifingni jonli efir orqali tomosha qildingiz.